muvaffaqiyatli va barqaror rivojlanayotgan iqtisodiyot. Bunday natijaga innovatsion texnologiyalar va yangi g'oyalarni amaliyotga samarali tatbiq etish orqali erishish mumkin. Bu borada ayniqsa Germaniya ildam qadam tashlamoqda. O'zbekiston Respublikasining Germaniyadagi elchixonasi, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi, O'zbekiston Yoshlar Umumjahon Assotsiatsiyasi, Nihol O'zbek Nemis ilmiy madaniy jamiyati hamkorlikda o'tkazilgan xorijiy innovatsion g'oyalar va texnologiyalar hamda ularni O'zbekistonda tatbiq qilish istiqbollari mavzusida xalqaro ilmiy amaliy anjumanda mazkur davlatning boy tajribasi yana bir bor muhokamalar markazda bo'ldi. Innovatsion g'oyalar, ishlanmalar va texnologiyalar 21-asr. Hozirgi kunda jahon iqtisodiyotida eng muvaffaqiyatli va barqaror hisoblangan mamlakatlar innovatsion texnologiyalarni keng amalga oshirayotgan davlatlardir. Bu borada ayniqsa Germaniya tajribasi katta qiziqish uyg'otadi. Xorijiy innovatsion g'oyalar va texnologiyalar hamda ularni O'zbekistonda tatbiq qilish istiqbollari. Ushbu mavzudagi anjumanda Germaniyada va qo'shni Yevropa davlatlarida ta'lim olayotgan o'zbekistonlik talabalar, ilmiy izlanish olib borayotgan tadqiqotchilar, nemis kompaniya va tashkilotlarida faoliyat yuritayotgan o'zbek va nemis mutaxassislari, tadbirkorlar ishtirok etdi. Anjuman faoliyati umumiy plenar yig'ilish va ishchi seksiyalarda olib borildi. Ya'ni iqtisodiyotni modernizatsiya qilish va tadbirkorlikni rivojlantirish hamda ijtimoiy sohalarni rivojlantirishda xorij tajribasi va innovatsiyaning o'rni mavzulari muhokama qilindi. Va har ikkala seksiyada ham chet eldagi yoshlarimiz tomonidan yangi g'oyalar asosida eng saralab olingan taqdimotlar o'tkazildi. Bu qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, moliya va sug'urta, shaharsozlik va turizm yo'nalishlari. Barcha loyiha va ma'ruzalarni kelgusida maqolalar to'plami sifatida chop etish rejalashtirilgan. O'zaro hamkorlik, tajriba almashish, yangiliklar bilan o'rtoqlashish maydoni. Mazkur anjumanning maqsadi ham shu, ya'ni mamlakat barqaror rivojida muhim omil bo'lgan innovatsion loyihalar xalqaro tajribada o'z samarasini ko'rsatgan ishlanmalarni O'zbekiston iqtisodiyoti va ilm faniga tatbiq etishdan iborat. Meni yo'nalishim quyosh energetikasi va chiqindilarni qayta ishlab uni energiya samaradorligini oshirishdan iborat. Qaysi bir loyihamiz O'zbekistonga mosligini tanlab, joriy qilish masalalari va bu loyihalarni moliyalashtirish masalalarini ko'rib chiqmoqdamiz. Va men o'zimni loyiham bilan O'zbekistonda elektr energiya tanqisligini oldini olish masalasi bo'yicha o'zimga maqsad qilib qo'yganman. Innovatsion jarayonlar negizi bu zamonaviy bilim, axborot va ilg'or ishlanmalar, yangi texnologiyalar hamda intellektual salohiyatga bog'liq. Bu borada esa yurtimiz yoshlari berilayotgan imkoniyatdan unumli foydalanib erishayotgan yutuqlari havas qilsa arzigulik.